Hammaga assalomu alaykum. Go kodingoga xush kelibsiz. Birinchi navbatda biz visual kodni yuklab olishimiz kerak. Ya'ni visual kod bizada kod yozish uchun muhit hisoblanadi. Davom etadigan bo'lsak, mana bu joyda VS Code deb yozadigan bo'lsam, bu Visual Studio Code, coding editing, xullas editing qilish uchun kod editor. Ya'ni bu joyda yuklab olishga o'tamiz mana. Bu yerda download for Mac deb chiqdi. Ya'ni menda macOS sistemasi bo'lgani uchun bu yerda Mac ko'rinyapti. Sizlarda agar Windows bo'ladigan bo'lsa yoki Linux bo'ladigan bo'lsa, sizlarda ham xuddi shunaqa for Linux yoki for Windows deb chiqadi. Yuklab olish uchun bosaman. Xo'p, yuklab olish boshlanadi hozir. Yuklab qilishni bosaman, sababi mening kompyuterimda oldin o'rnatilgan. Siz o'rnatmoqchi bo'lsangiz, siz ham oddiygina o'rnatishingiz mumkin. Next ni bosish orqali darsimizni boshlash uchun kodga kiramiz va VS Code'ga bugun kerak bo'ladigan sozlamalarni o'rnatamiz. Xo'p, bugun birinchi kerak bo'ladigan bo'limimizda bizga quyidagilarni tushuntirib o'taman. Xo'p, bizga umumiy 14 ta extensions yuklaymiz. Xo'p, bizga kerak bo'ladigan asosiy o'zim tanlagan 14 ta kengaytma bor. Bundan birinchi ikkitasi bu React nima deydi, VS Code'ning temasi uchun ishlatiladigan kengaytmalar. Ya'ni biz kengaytma uchun ikonkalar, mana bu joydagi turgan ikonkalar va mana bu VS Code'ni o'zini temasi uchun qiladigan nima bo'ladi? Kengaytma bo'ladi, yuklaydigan kengaytma bo'ladi. Xo'p, birinchisi material icon theme bo'ladi. Mana buni install qilamiz. Keyingisi esa Palnight Team. Mana xuddi mana shuni yuklab olamiz. Palnight Team. Xullas shu. Mana o'shani yuklab olamiz. Mana bizda aytayapti. Bu hozircha o'zi default holatda tursin. Biz keyin o'zgartiramiz. Tushunarli? Uni qilishni ham tushuntiraman. Xo'p, keyingisi 3-chi qiladigan narsamiz bizda endi yana kengaytmalarni yuklashdan oldin endi VS Code haqiqiy nimasini settingsini to'g'rilayman. Endi user jihatdan to'g'rilanadigan settingsini to'g'rilayman. Tushunarlimi? Menda oddiygina oldin React ochgan faylim bor. Endi o'shandan aptx deganga kirdim. Hozir sizlarda bunaqa kod nimasi turmagan bo'lishi mumkin. Agar uni nima deydi, bunaqa nima turmadi deb nazarda tutganimda bunaqa font familiyalar turmagan bo'lishi mumkin. Endi uni sozlash uchun esa menda bu joyga mana kodga o'tib, preference qismida mana settings degan bo'limni o'taman. Windowsda aniq esimda yo'q, Windowsda ham xuddi shunaqa qilib o'tsanglar bo'ladi. Ya'ni bu yerda bo'lmasa ham menyular mana bu joyda joylashgan bo'ladi o'zida. Tushunarli? Shu joyda preference ga o'tib, settings bo'limiga o'tamiz. Endi bu yerda JSON fayl kerak. Bizga settings JSON degan mana shu joyga poiskaga yozamiz mana JSON. JSON desak mana o'z chiqadi mana settings JSON, editing settings JSON. Tushunarli? Bu joyga o'taman va bu joyda sizlarda mana bu font familiyada adashmasam mana holatda turadi. Xuddi mana shunaqa holatda turadi. Bu degani sizni kod sintaksingiz sal boshqacharoq bo'ladi mana. Ko'rdinglarmi? Sal boshqacharoq. Endi men o'zimga yoqadigan turni men bu joyda o'zgartirib qo'yaman. Menga mana Monaco degan yoqadi. Bularni hammasini o'chirib tashlayman. Xo'p, mana bu joyda mana o'zgartirdi. Hozir kod strukturasi o'zgardi, ya'ni familiyasi o'zgardi. Endi bu joyda men nimani ham o'zgartirmoqchiman. Menda oldingi holat bo'lgan uchun hamma narsa saqlanib qolib qolganda, sizlarga videoni tushuntirishni oldin o'zimnikini o'chirib, boshqatdan yuklagandim. Mana bu joyda planning team emas, nima qilib qo'yamiz? Planning operator. Mana shuni qo'yaman. Tushunarlimi? Endi o'zgardi yana ozgina. Bu joyga o'tsanglar, mana teglari ham qizil-qizil bo'ldi-da. Tushunarlimi? Qizil-qizil teg tushunarli bo'ladi, ya'ni. Xo'p. Endi settings bo'limidan chiqaman va yana yuklamalar bo'limiga o'taman. Umumiy yuklamalarni hammasini video description bo'limida qoldiraman. Bu joyda esa keyingisiga o'tamiz endi. Endi keyingisi esa simple React snippets hisoblanadi. Snippets, mana simple React snippets. Simple React snippets ni install qilaman. Undan keyingisi esa mana bu hisoblanadi. Mana ES React Redux GraphQL React Native. O'shani ham snippetsini yuklab olamiz. Xo'p, snippets nima o'zi desanglar, snippets bu qisqa kod yordamida uzun kodlarni yozish uchun kerak bo'ladigan kengaytma. Xullas shunaqa. Mana import deb yozgan bo'lsangiz, import react bo'ladi, ya'ni tushunarlimi? Oddiygina tushunchalar ko'rsatib o'tilgan mana. Siz CC degan paytingiz, mana class component o'z avtomatik yaratiladi. Tushunarlimi? Nima demoqchi ekanligini. Xo'p, endi keyin yuklaydigani biz bu keng tarqalgan popularni nima kengaytma bu mana S-Link, ya'ni bu S-Link qaranglar 10 milliondan ortiq yuklangan.
Bu nima degani? Ya'ni bu eslik bizada kodimizni xatolarini o'z avtomatik topadi va to'g'rilashga bizga yordam beradigan kengaytma hisoblanadi. Bu ko'p dasturlashtirishlarga o'zi moslashtirilgan. React uchun ham, yana boshqa dasturlashtirishlar uchun ham bu ko'p foydalaniladi. Xo'p, buni ham install qilamiz. Mana buni ham install qilish ketyapti, davom etyapti. Uje kengisi esa bizada pez ini mana xuddi mana shu pez initialization ismi, xullas o'sha. Mana shuni ham yuklab olamiz. Bu bizaga nimaga, bu bizaga nimaga yordam beradi? Bu bizaga pezni ko'rsatish uchun mana yordam beradi. Kengisi esa auto tag mana bilan yuklab olasizlar mana. Auto rename tag 3 ta. O'zi bitta joyda turadi bu egzaklar. Mana auto close tag va auto complete tag. Buni hozir tushuntirib o'taman. Auto complete tag bu tagni bir tomonini yopsak, ikkinchi tag ham ikkinchi tomoni ham avtomatik yopilib qolishi uchun. Mana bu auto close tag esa bu shunaqa. Kechirasizlar, bu shunaqa. Mana bu auto complete tag esa bizada tagni o'zi yakunlab yuboradi. Tushunarlimi? Ya'ni biza uje yopishni bosganimizdan keyin uje nariyog'iga yana o'zi tag qo'shadida, juft tag bo'lsa juft tagning domini qo'shadi, tok tag bo'lsa tok tagning o'zini yopib qo'yadi. Tushunarlimi? Auto complete tag. Bu esa auto close tag bizaga tagni bir tomonini yopsa, ikkinchi tomonini yopish uchun yordam beradi. Auto rename tag esa bir vaqtning o'zida tagni ikkita tomonini ham o'zgartirish uchun yordam beradi. Mana bu joyda ham tushuntirib o'tgan, mana A ni o'zgartirsa, ikkinchi tomondagi A ham o'zgaradi. Tushunarlimi? Mana color highlight. Color highlight bu nima qiladi? Bizaga mana bu rangni ajratib ko'rsatish uchun kerak bo'ladi. Ya'ni qaranglar, bu nima degani bu? Hali yuklanmagan. Hozir yuklagandan keyin kichkina example ko'rsataman. Mana uje yuklab bo'ldi. Juda ham kichkina kengaytma. Yana mana bu joyda men kodni kengaytmasini yozadigan bo'lsam, nima deydi? Effect 40 oddigina kodni yozadigan bo'lsam, bu joyda mana rangini ko'rsatib beradi. Tushunarlimi? Bu bizaga yana ham qulayroq qiladi kod yozishni. Tushunarlimi? Rangini shu vaqtning o'zida ko'rib ketamiz. Ya'ni hozir qanaqa rang topaman deb o'tirgan bo'lsangiz, mana 52-52 qilib qizilni topishingiz mumkin. Har xil, turli xil nimalarda foydalansangiz bo'ladi. Keyin keng yuklaydiganimiz, davom etamiz. Keng yuklaydiganimiz bizaga kodni struktura jihatdan qulay qilish uchun printer code formatter kerak. Mana printer code formatter bu sizni yozayotgan kodingizni sintaksis, ya'ni nima deydi, to'g'ri turishini ta'minlab beradi. Tushunarlimi? Sizning kodingizning to'g'ri turishini ta'minlab beradi. Ya'ni to'g'ri turish deganda nima? Mana bu joyda hozir mana A ichida joylashgan, to'g'rimi? Mana header ning ichida image joylashgan, uning ichida uning yonida P, uning yonida A paragraf joylashgan. Xullas, shunaqa holatlarni to'g'rilab berish uchun kerak. Kod formatingizni to'g'rilaydi. Break. Break pair, ana break pair colorize. Mana bu uje. Xo'p, bu bizaga nimaga yordam beradi? Bu bizaga turli xil rangdagi kaoslarni yaratib beradi. Tushunarlimi? Mana oddiy turli xil rangdagi kaoslar, tushunarlimi? Bu kodimizni yozgan paytda kaoslarda adashib ketmasligimiz uchun kerak bo'ladi. Xo'p, asosiy yuklashimiz kerak bo'lganlarni hammasini yukladik. Chiroyli temadagi kod editorga, VS Code'ga ega bo'ldik. Endi bu bilan tushunarli va to'la-to'kis kodlarni yozishimiz mumkin. Quyidagi sayt orqali Node.js texnologiyasini yuklab olish. Node.js texnologiyasi bizlarga JavaScriptdan brauzerdan tashqarida ishlatishimizni ta'minlab beradi. Ya'ni faqat brauzerning ichida emas, brauzerdan tashqari kodlarda ham bundan foydalanishimizga yordam beradi Node.js paketi. Xo'p, bu Windows uchun ham mumkin, Mac uchun ham mumkin, adashmasam Linux uchun ham bor, mana bu joyda yozilgan. Xo'p, men Mac uchun yuklab olaman. Menda bor. O'shaning uchun bekor qilishni bosaman. Xo'p, endi siz Node.js ni yuklab bo'ldingiz. Node.js ni yuklab bo'lgandan keyin esa tekshirish uchun terminalni ochib, men terminal ochaman, sizlar ham ochishingiz mumkin va bu joyda node --version shunday yozish orqali node versiyasini bilishimiz mumkin. Mana node ustanovka qilingan va shu bilan bugungi darsimizni yakunlashimiz mumkin.